Ayol kishini bilimli bo'lishini 3 ta asosiy sababi. Birinchi navbatda ayol farzandi tarbiyasi bilan shug'ullanadi. U oiladagi birinchi shaxs tarbiya bilan shug'ullanadigan. Demak, o'qimishli ayol, bilimli ayol farzandlarga umuman boshqacha tarbiya qiladi. Ularni bu farzandlar dunyoga boshqacha ko'z bilan qaraydi. O'z navbatida o'qishga intilishi bo'ladi va umuman insonlar orasida o'zini tutishi, o'zini o'rnini topishi oson bo'ladi. Bu juda muhim sabab. Ikkinchi sabab, ayol kishi moliyaviy barqaror bo'ladi. Ya'ni moliyaviy mustaqillikka erishadi va bu umuman oilada juda katta muhim o'rin tutadi. Va uchinchi sabab, o'qigan, ilmli ayol bilan erkak kishiga ham, juft haloliga ham yashash, suhbat qurish, hayot qurish qiziq bo'ladi. U bunday ayolni qadrini biladi, unga boshqacha munosabat qiladi. Shuning uchun hurmatli ayollar, doimo o'zingizlarni ustingizdan ishlanglar, ilm bilan shug'ullaninglar, ma'lum bir kasb egasi bo'linglar. Farqi yo'q. Turmush o'rtog'inglar qancha mablag' topadi, millionlab, milliardlab topsa ham siz jamiyatda o'z o'rningizni topishingiz kerak. Chunki siz oilani farishtasisiz. Siz farzandlaringizga juda katta e'tibor qaratasiz. Aziz ayollar, o'zingizlarni sevgan kasbi egasi bo'linglar. O'zingizlarni rivojlantiringlar. Hech qachon faqat uy yumushida to'xtab qolmanglar. Bu qilgan harakatingizlar natijasini yaqin orada ko'rasizlar.